Cuma namaz. Nomi cuma deyilardi, ismini var mı? Bizim paytimizda da hozir endi jumaga o'tib ketishgan. Mana mana bunaqangi holat. Nima deb o'ylaysizlar, bu aslida savobmikan? Mana avtobuslar polnostyu bitta yo'l polnostyu minimum 1,5 soatga bekilgan. Xudo o'zi asrasin, kimdir uyida masalan pajar bo'lishi mumkin. Skori chaqirgan bo'lishi mumkin. Mana shu odamlar jamiyatga aslında savob qotgan bo'lsin. Men nazarimda mutlaqo yo'q. Men o'zim bu paytlar mana shunaqangi shoshilib turgan joyimda avtobusda qolib ketdim, majbur bo'ldim taksida ketishga. Mana mana bunaqangi faqat o'zini o'ylaydiganda aslida savob yo'q edi hech qanaqangi islomda majburiy kelish degan narsa yo'q masjidga. Birinchidan, ikkinchidan masjidda o'zida o'qilmayapti. Bu yerda ko'chada siqirdi, kuchim mushulib chichib-pishib ketgan joyda o'qilyapti. Mana namoz. Tupurilgan, bupurilgan joylarda. Mana shu joy namozlar olib kirib, uyga qo'yiladi, qatkadir. Keyin qoqiladi, qoqiladi-yu, gilamga, uydagi gilamga solinadi. Savobi qani? Mana mana bu yerda kutayotgan odamlar, masalan, avtobusdagilar. Shoshilayotgan bechara majburan o'zini kissasidan xarajat qilishga majbur. Xudo o'zi asrasin, hech kimning boshiga tushmasin, masalan, skori yoki pajarni to'xtab qolishi bilan holat. Nima savobi bor ekan bu narsani, nima deb o'ylaysizlar? Men hech qanaqangi savob ko'rayotganim yo'q bu narsada. Mana qancha mashina hozir yo'lni agibat qilishga majbur. Yo'l yopu, 1,5 soatga minimum yopiladi yo'l. Mayli, mantiq qani? Mantiq yo'q. Masjidda o'qilsin degan bo'lsa, masjid da o'qilayotgani yo'q. Hammasi kechirasizlar, men mana shu yo'llarda yuraman, kuchi to'la, odamlarni o'zi siqib, har xil общественный toiletlarga любом случае kiriladi va o'sha raqangi joyda namoz o'qiladi. Bu qanchalik to'g'ri ekan? Bu islomga to'g'ri kelarmikan? Bu narsani ko'rib chiqish kerak deb o'ylayman menimcha. Yoki bitta kodda tekin transport bilan mana mashinaga kelayotgan odamlarni ko'pini puli bor. Tekin bitta transport bilan katta cami, haqiqatan cami, yani juda katta masjid qurilishi kerak va o'sha yerga borilishi kerak. Uyda o'qilmasin, biz atilni ko'chada o'qilsin, siqib joyda degan narsa yo'q menimcha islom. Bu holat faqat mana bu yerda emas, boshqa joyda ham bor-da. Mana shu narsani tushuna olmayman. Qanaqasiga bu siqib joyda uyingni tozalab o'qiysan namozni? To'g'risi-da, masalan ushalgan kunchikalarga cho'mib artib chiqaman. Men shaxsan o'zim tahorat olishimdan oldim. Bu bular nima qilib o'qiyapti, men tushunmayman. Bu nima savobi bor ekan bu narsani? Qatta bizani ulamolarimizni bu fikri bu masalaga nisbatan mana bu talpa bo'lsa bo'ldi ekan, to'g'rimi? Kallasiz, ongsiz talpa. Dahshat. Dahshat. Dobr imomlar to'g'ri bu narsani tushunishi kerak, ularga ham qiyin. Murojaat bilan masalan xalq chiqsa, qanaqadir alohida bitta pavilyon qilinsa, pulga sotib olinib, yer shu yerda davlat tomonidan ajratilsa, mana bunaqangi isqirt holatda yerda tupurilgan, siyilgan, chichilgan joyda emas, toza joyda namoz o'qilish kerak mening nazarimda. Bu odamlarning mantiqi qatti, mana shu narsani hech ham tushuna olmayman. Mayli, faqat o'zini savobini o'ylab qo'yapti. Bu savobmikan aslida, bilib turib shu ish qilgani. Ikkinchidan, mana bu odamlarga zarar berishi yo'ldagilar, yo'ldagilarga. O'zim bir necha marta probkalarda qolib ketmagan bo'lsam-da, mana shu sababli tushunaman, indamasdim. Bo'lgani uchun, mana o'zim ko'rganim uchun aytaman. Achinarli holat. Bizda hamma narsaga yuzaki qarash hozir odatiy bo'lib qolgan. Xususan